Yaqinlashyapti Alisher Odilov, to'pni o'zi saqlab turibdi, ichkariga kross, xavfli vaziyat, zarbagacha ish yetib bormadi. Qizilqum vakillari to'pni qaytarishdi, lekin to'laligicha emas. Bilolxon Toshmirzayev endi o'ng qanot orqali hujumni rivojlantirib, Zo'r pas ichkariga bo'ldi pas va gol! Boshladi Farg'ona, boshladi Neftchi. 77-raqamda o'ynayapti. Gol muallifi. Dastlab chap qanot orqali hujum tashkil etilganida aynan Alisher Odilov faolligi evaziga bu hujum rivojlandi, u to'pni saqlab qoldi. Qarama Ko'proq qanotda o'ynaydigan futbolchi golga aylantirishi, bu Marselo Bielsani ham ko'zini qiynatadigan holat. Mana bu uzatmaga qarang, o'lchab, chizib, bilmadim, sirkullari bilan to'g'rilab amalga oshirib berdi va eng yaxshi tomosha qilgan futbolchi bu yerda Ilhomjon Vahobov bo'ldi, 4-raqam. Uning oldidan to'p ko'z o'ngidan o'tib ketdi. Mana aylanib kelayotganini ham sezamiz. Bilinda Abdurashid, mana oxirgi Qizilqum futbolchisidan o'tishi sezildimi? Uzatilma bo'layotgan paytda. Sezildi, Chunki sezildi. sal teparoq ketayotgandida. Ha, rostdan ham. Sapchitib urdi o'zini. Geometrik uzatmani amalga oshirdi Bilolxon Toshmirzayev. Qizilqum himoyasi biroz passiv o'ynadi o'sha epizodda, lekin bu